Bugun men pensionerlar uchun juda muhim bo'lgan masalani tushuntirib beraman. 25 sentyabrga qadar ayrim pensionerlarga berilishi kerak bo'lgan summalar, yangi ro'yxat, kimlar pul olishi mumkin, kimlar esa kutmasligi kerak. Va eng muhimi, pul tushmasa nima qilish kerak? Bu ma'lumot bevosita pensiya oladigan har bir inson, ularning farzandlari, vasiylari va oilasiga tegishli. Chunki ko'p hollarda odam pul berilishi kerakligini bilmaydi. Muddat o'tib ketadi, hujjat yetishmaydi yoki ro'yxatda xatolik bo'ladi. Men sizga bu mavzuni oddiy tilda, lekin mutaxassis sifatida tartib bilan tushuntiraman. Iltimos, hoziroq kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki bunday ma'lumotlar vaqtida yetib borsa, ko'p pensionerlar o'z haqini o'z vaqtida oladi. Ayniqsa oilangizda keksa ota-onangiz, bobo buvingiz, nogironligi bo'lgan pensioner yoki boquvchisini yo'qotgan shaxs bo'lsa, bu videoni oxirigacha ko'ring. Avvalgi tartibda ko'p pensionerlar pul tushishini faqat pensiya kuni kutardi. Ya'ni oy boshida yoki belgilangan sanada pensiya kartaga tushadi yoki naqd shaklida yetkaziladi. Odam shu bilan ish tugadi deb o'ylaydi. Lekin amaliyotda pensiyaga qo'shimcha to'lovlar, qayta hisob-kitobdan keyingi farqlar, indeksatsiya farqlari, avval noto'g'ri hisoblangan summalar, kompensatsiyalar yoki bir martalik to'lovlar alohida ro'yxat asosida berilishi mumkin. Mana shu joyda muammo boshlanadi. Pensioner o'zini ro'yxatda bor deb o'ylaydi, lekin aslida ma'lumot yangilanmagan bo'ladi. Kimdir bank kartasini almashtirgan, kimningdir yashash manzili o'zgargan, kimdir boshqa tumanga ko'chgan, kimdir nogironlik guruhi bo'yicha qayta tibbiy ko'rikdan o'tgan. Lekin bu ma'lumot tizimga vaqtida tushmagan bo'lishi mumkin. Natijada odam pulni kutadi, lekin mablag' tushmaydi. Keyin esa hammaga berildi, menga berilmadi degan norozilik paydo bo'ladi. Hozir esa asosiy e'tibor shunda. 25 sentyabrgacha tegishli toifalardagi pensionerlarga belgilangan summalar yetkazilishi kerak bo'lgan ro'yxatlar shakllantiriladi yoki aniqlashtiriladi. Bu degani hamma pensioner bir xil summa oladi degani emas. Bu juda muhim. Har bir pensionerning holati alohida. Yoshi, pensiya turi, ish staji, oldingi hisob-kitobdagi farq, oilaviy holati, nogironlik guruhi, bank rekvizitlari va mahalliy bo'limdagi ma'lumotlariga qarab to'lov masalasi turlicha bo'lishi mumkin. Oldin pensionerlar ko'pincha pensiya jamg'armasi yoki mahalla orqali og'zaki ma'lumot olardi. Kimdir qo'shnisidan eshitardi, kimdir bankka borib so'rardi, kimdir pochta xodimidan bilardi. Bunday usulda aniqlik kam bo'ladi. Bir pensionerga tegishli bo'lgan to'lov boshqasiga tegishli bo'lmasligi mumkin. Bir kishiga qayta hisob-kitobdan 20 ming so'm farq chiqadi. Boshqa kishiga esa hech qanday farq chiqmaydi. Lekin ikkalasi ham pensionerman, demak men ham olishim kerak deb o'ylashi tabiiy. Hozirgi tartibda ma'lumotlar ko'proq elektron bazalar orqali tekshiriladi. Bank kartalari, pensiya tayinlangan shaxsning pasport ma'lumotlari, yashash manzili, pensiya turi, nogironlik holati va boshqa ma'lumotlar solishtiriladi. Bu yaxshi tomoni shundaki, xatolar kamayadi. Yomon tomoni esa shundaki, bitta ma'lumot noto'g'ri bo'lsa ham to'lov kechikishi mumkin. Masalan, pensionerning kartasi muddati tugagan, u yangi karta olgan. Lekin pensiya jamg'armasi bo'limiga yangi karta raqamini bildirmagan. Pul ajratilgan bo'lsa ham eski karta faol bo'lmagani uchun mablag' qaytishi yoki to'lov to'xtab qolishi mumkin. Yana bir misol. Pensioner boshqa tumanga ko'chib ketgan, lekin pensiya hujjatlari eski tumanda qolgan. Bunday holatda ro'yxatda chalkashlik chiqadi. Odam esa pulni kutib yuradi. Asosiy masala shuki, 15 sentyabrgacha bo'lgan muddatni beparvo o'tkazib yubormaslik kerak. Agar siz yoki yaqinlaringiz tegishli toifaga kirsa, hujjatlar joyida, bank kartasi faol, telefon raqami ishlaydi. Pasport ma'lumotlari yangilangan bo'lishi kerak. Chunki pul berilishi kerak bo'lgan holatda ham texnik yoki hujjatdagi xato sabab kechikish yuz beradi. Eng avvalo men shuni aniq aytaman. Har qanday yangi ro'yxat degan gapni eshitganda odam vahimaga tushmasligi kerak. Ro'yxat degani pul hammaga bir xil tarqatiladi degani emas. Ro'yxat odatda aniq shartlarga mos keladigan shaxslarni ajratish uchun tuziladi. Shuning uchun birinchi savol shunday bo'lishi kerak: men qaysi toifaga kiraman? Birinchi toifa pensiyasi qayta hisoblangan pensionerlar. Masalan, odamning ish staji bo'yicha hujjati kech topilgan bo'lishi mumkin. U oldin 27 yil staj bilan pensiya olayotgan edi. Keyin arxivdan yana 5 yil ish staji tasdiqlandi. Natijada pensiya miqdori oshadi. Agar oshirilgan miqdor oldingi oylarga ham tegishli bo'lsa, farq summasi berilishi kerak bo'ladi. Tasavvur qiling, bir pensioner oyiga 1 407 000 so'm olardi. Qayta hisobdan keyin pensiyasi 1 620 000 so'm bo'ldi. Farq 7 000 so'm. Agar bu farq 4 oyga tegishli bo'lsa, 680 000 so'm alohida to'lov sifatida chiqishi mumkin. Lekin bu hamma uchun emas, aynan qayta hisob qilingan shaxs uchun. Ikkinchi toifa indeksatsiya yoki oshirishdan keyingi farqini olishi kerak bo'lgan pensionerlar. Ba'zan pensiya miqdori oshiriladi, lekin amaliy hisob kitobda bir oy kechikish, texnik farq yoki bankka o'tkazish vaqtida tafovut bo'lishi mumkin. Masalan, yangi miqdor 1 avgustdan kuchga kirgan. Lekin pensioner avgustda eski miqdorni olgan bo'lsa, keyingi to'lovda farq qo'shib berilishi kerak. Bu yerda ham aniq hisob kitob kerak. Eski pensiyasi 1 300 000 so'm, yangi pensiya 1 130 000 so'm bo'lsa, farq 30 000 so'm. Agar 2 oy uchun farq chiqsa, 260 000 so'm bo'ladi. Uchinchi toifa nogironlik pensiyasi yoki nafaqasi oladiganlar. Bu yerda juda ko'p nozik joy bor. Nogironlik guruhi o'zgargan bo'lishi mumkin. Tibbiy xulosa muddati uzaytirilgan yoki yangilangan bo'lishi mumkin. Ayrim hollarda to'lov vaqtincha to'xtatilgan bo'lishi mumkin. Masalan, egri guruh nogironligi bo'lgan pensioner tibbiy ko'rikdan o'tishni kechiktirdi. Tizimda muddati tugagan deb ko'rindi va to'lov to'xtadi. Keyin hujjat yangilandi. Shunda to'xtab qolgan davr uchun pul to'lanadimi yoki yo'qmi? Bu holatning qonuniy asosiga bog'liq. Agar odam uzrli sabab bilan kechikkan va hujjat to'g'ri tiklangan bo'lsa, ayrim davrlar bo'yicha qayta to'lov masalasi ko'riladi. Buni albatta bo'limdan yozma tarzda aniqlatish kerak. To'rtinchi toifa. Boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi yoki nafaqasi oladigan oilalar. Bu toifada ayniqsa bolalar, o'quvchilar, talabalar bo'yicha hujjatlar muhim. Masalan, bola 18 yoshga to'ldi, lekin kunduzgi ta'limda o'qiyotgan bo'lsa. Ayrim holatlarda to'lov davom etishi uchun o'qish joyidan ma'lumotnoma kerak bo'ladi. Agar ma'lumotnoma vaqtida topshirilmasa, to'lov to'xtashi mumkin. Keyin hujjat olib borilganda ro'yxatga qayta kiritish masalasi ko'riladi. Shu sababli sentyabr oyida o'quv yili boshlanishi bilan talabalar va o'quvchilar bo'yicha hujjatlarni yangilash juda muhim. 5-toifa bank kartasi, pasport yoki yashash manzili bo'yicha ma'lumoti o'zgargan pensionerlar. Bu odamlar mening pensiyam tayinlangan, demak muammo yo'q deb o'ylaydi. Aslida esa pul bankka tushishi uchun rekvizitlar to'g'ri bo'lishi kerak. Agar karta bloklangan, muddati tugagan, bankdagi hisob yopilgan yoki karta boshqa nomga ochilgan bo'lsa, mablag' o'tmasligi mumkin. Shuning uchun pensionerning o'zi yoki farzandi kartaning faol ishlayotganini tekshirishi kerak. Kim xavotir olmasligi mumkin? Agar pensioner odatdagi pensiyasini o'z vaqtida olayotgan bo'lsa, oxirgi oylar ichida hujjati, pasporti, kartasi, manzili o'zgarmagan bo'lsa, qayta hisob qilish bo'yicha ariza bermagan bo'lsa, nogironlik guruhi yoki o'qish ma'lumotnomasi bilan bog'liq muammo bo'lmasa, unda ortiqcha vahima qilish shart emas. Lekin baribir tekshirib qo'yish zarar qilmaydi, chunki ko'p xatolar faqat odam so'ragandan keyin aniqlanadi. Birinchi misol. Toshkent viloyatida yashaydigan 68 yoshli pensioner ayol oyiga 1 707 000 so'm pensiya oladi. Uning turmush o'rtog'i vafot etgan, o'zi esa ilgari 32 yil ishlagan. Farzandlari arxidan yana 3 yil ish staji tasdiqlovchi hujjat topdi. Ariza berildi. Pensiya qayta hisoblandi. Natijada pensiya oyiga 95 ming so'mga oshdi. Agar bu oshirish 6 oy oldingi sanadan hisoblanadigan bo'lsa, ayolga 507 ming so'm farq berilishi mumkin. Lekin agar u ariza bermaganda, hech kim avtomatik tarzda uning eski ish joyini izlab bermas edi. Bu yerda asosiy sabab hujjat taqdim etildi, qayta hisob bo'ldi, farq yuzaga keldi. Ikkinchi misol. Samarqandda yashaydigan pensioner erkak bank kartasini almashtirdi. Eski kartasi muddati tugagan, yangi karta ochilgan, lekin pensiya bo'limiga aytilmagan. Pensiya ajratilgan, ammo o'tkazmada muammo bo'lgan. Erkak menga bermayapti deb o'ylaydi. Aslida sabab kartada. U bankdan yangi hisob rekvizitlarini olib, pensiya jamg'armasi bo'limiga topshiradi. Keyin to'lov tiklanadi. Bunday holatda odam bir hafta ichida muammoni hal qilishi mumkin bo'lgan masalani bir oy kutib yurmasligi kerak. Uchinchi misol. Farg'onada boquvchisini yo'qotganlik bo'yicha to'lov olayotgan oila bor. Oiladagi farzand 18 yoshga to'lgan, lekin kollej yoki universitetning kunduzgi bo'limida o'qishni davom ettirmoqda. O'qish joyidan ma'lumotnoma sentyabrda topshirilishi kerak. Agar bu hujjat berilmasa, tizim bolani endi voyaga yetgan deb ko'rib, to'lovni to'xtatishi mumkin. Oila esa keyin Nega pul kamaydi deb hayron bo'ladi. Sabab oddiy. Hujjat yangilanmagan. To'rtinchi misol. Qashqadaryoda yashovchi nogironligi bo'lgan pensioner tibbiy ko'rikdan o'tish muddatini o'tkazib yubordi. Pensiya vaqtincha to'xtadi. U keyin hujjatni yangiladi. Lekin o'tgan davr uchun pulni avtomatik olaman deb kutdi. Bu yerda har doim ham avtomatik bo'lmaydi. Bo'limga borib, holatni yozma ravishda tushuntirish, tibbiy xulosa nusxasini topshirish. To'lov qaysi kundan tiklanishini aniqlash kerak. Agar xodim og'zaki kutavering desa ham, men doim ariza topshirishni maslahat beraman. Chunki yozma ariza bo'lsa, murojaat sanasi qayd etiladi. Birinchi nozik jihat. Ro'yxatda yo'qlik har doim ham huquq yo'q degani emas. Ba'zan odam ro'yxatga texnik sabab bilan tushmay qoladi. Masalan, familiya pasportda bir xil, bazada boshqacha yozilgan bo'lishi mumkin. O harfi, apostrof. Tug'ilgan sana yoki pasport seriyasi noto'g'ri kiritilgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun sizga ro'yxatda yo'qsiz deyishsa, darhol taslim bo'lmang. Sababini so'rang: qaysi mezon bo'yicha kiritilmagan, qaysi hujjat yetishmayapti. Qanday tuzatish kerak? Ikkinchi nozik jihat. Pensiya miqdori oshishi bilan qo'shimcha farq doim ham katta summa bo'lmaydi. Ba'zi odamlar internetda hamma pensionerga 2 million so'm berilar ekan degan gaplarni eshitadi. Men bunday xabarlarga ehtiyot bo'lishni aytaman. Agar sizga tegishli summa qayta hisobdan chiqqan bo'lsa, u 20 000 so'm ham, 500 000 so'm ham, ayrim hollarda undan ko'proq ham bo'lishi mumkin. Hammasi aniq hisob kitobga bog'liq. Bitta odamning summasini boshqasiga qo'llab bo'lmaydi. Uchinchi nozik jihat. Qarzdorlik yoki ushlab qolishlar. Ayrim pensionerlarning pensiyasidan aliment, kredit bo'yicha sud qarori. Ortiqcha to'langan summani qaytarish yoki boshqa qonuniy ushlab qolishlar bo'lishi mumkin. Shunda odam menga to'liq tushmadi deb o'ylaydi. Aslida esa mablag'ning bir qismi qonuniy tartibda ushlab qolingan bo'lishi mumkin. Bunday vaziyatda bankdan kirim chiqim ma'lumotini, pensiya jamg'armasidan hisob kitob varaqasini so'rash kerak. To'rtinchi nozik jihat. Naqd va karta orqali to'lov muddatlari farq qilishi mumkin. Kartaga pul bir sanada tushadi. Naqd yetkazib berish esa pochta yoki mas'ul tashkilot jadvaliga qarab bir necha kun davom etishi mumkin. Shuning uchun qo'shningiz kartaga oldi, sizga naqd hali kelmadi degani siz ro'yxatdan tushib qoldingiz degani emas. Lekin 15 sentyabrgacha berilishi kerak bo'lgan to'lov bo'lsa va belgilangan muddatdan keyin ham hech qanday xabar bo'lmasa, albatta murojaat qilish kerak. Beshinchi nozik jihat. Ishonchnoma orqali pensiya oluvchilar. Keksa yoki yura olmaydigan pensionerlar ko'pincha farzandi, qarindosh yoki boshqa ishonchli shaxs orqali pul oladi. Bu yerda ishonchnomaning muddati tugamagan bo'lishi kerak. Agar ishonchnoma muddati tugagan bo'lsa, pul ajratilgan bo'lsa ham olishda muammo bo'ladi. Shuningdek, ishonchnoma berilgan shaxsning pasport ma'lumotlari ham to'g'ri bo'lishi kerak. Oltinchi nozik jihat. Vafot etgan pensionerga tegishli to'lovlar. Agar pensioner vafot etgan bo'lsa, ayrim holatlarda ololmay qolgan pensiya yoki hisoblangan, lekin olinmagan summa merosxo'rlar yoki oila a'zolari tomonidan qonuniy tartibda olinishi mumkin. Buning uchun o'lim haqidagi guvohnoma, qarindoshlikni tasdiqlovchi hujjat, meros yoki tegishli ariza talab qilinadi. Bu masala juda ehtiyotkorlik bilan rasmiylashtiriladi. Shuning uchun og'zaki gap bilan cheklanmaslik kerak. Birinchi qadam. Pensionerning oxirgi to'lovlarini tekshiring. Bank ilovasidan, bankomatdan yoki bank bo'limidan oxirgi kirimlarni ko'ring. Qaysi sanada qancha pensiya tushganini yozib oling. Agar naqd olinsa, pochta kvitansiyasi yoki to'lov varaqasini saqlang. Bu oddiy ishdek ko'rinadi, lekin keyin hisob kitobda juda kerak bo'ladi. Ikkinchi qadam. Hujjatlarni tartibga keltiring. Pasport yoki ID karta, pensiya guvohnomasi, bank karta rekvizitlari, nogironlik bo'yicha tibbiy xulosa, ish stajini tasdiqlovchi hujjatlar, arxiv ma'lumotnomalari, o'qish joyidan ma'lumotnoma, ishonchnoma bo'lsa, uning nusxasi tayyor turishi kerak. Hujjatlarning rasmini telefonda saqlab qo'yish ham foydali, lekin rasm har doim asl hujjat o'rnini bosmaydi. Uchinchi qadam. Pensiya jamg'armasining tuman yoki shahar bo'limiga murojaat qiling. Men og'zaki so'rash bilan cheklanmaslikni maslahat beraman. Ariza yozing. Arizada familiya, ism, otasining ismi, pasport ma'lumotlari, telefon raqami, pensiya turi va savolingizni aniq yozing. Masalan, 15 sentyabrga qadar. shakllantirilgan ro'yxat bo'yicha menga qo'shimcha to'lov yoki qayta hisob-kitob farqi tegishli emasligini aniqlab berishingizni so'rayman. Shunday yozilsa, xodim umumiy gap emas, aniq javob berishi kerak bo'ladi. To'rtinchi qadam, agar karta bilan bog'liq muammo bo'lsa, bankka boring. Kartaning faol yoki faol emasligini, hisob raqami yopilmaganini, blokirovka yo'qligini tekshiring. Bankdan hisob rekvizitlarini oling. Ba'zan karta raqami emas, aynan hisob raqami kerak bo'ladi. Shu rekvizitlarni pensiya bo'limiga topshiring va qabul qilinganini tasdiqlatib oling. Beshinchi qadam, agar sizga rad javobi berilsa, sababini yozma so'rang. Sizga tegishli emas degan og'zaki gap yetarli emas. Nima uchun tegishli emas? Qaysi hujjat yetishmayapti? Qaysi band bo'yicha rad etildi? Qayta murojaat qilish mumkinmi? Mana shu savollarni yozma javobda ko'rish kerak. Chunki keyin yuqori tashkilotga yoki huquqiy maslahatga murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, yozma javob asos bo'ladi. Oltinchi qadam, internetdagi xabarlarga tanqidiy qarang. Agar kimdir hamma pensionerga falon summa beriladi desa, darhol ishonmang. Rasmiy manba, pensiya jamg'armasi, bank, mahalla yoki tegishli davlat xizmati orqali tekshiring. Firibgarlar aynan shunday mavzulardan foydalanadi. Pul tushirish uchun karta raqamingizni SMS kodni yuboring desa, bu firibgarlik bo'lishi mumkin. Hech qachon SMS kodni, bank karta parolini, ilova parolini begona odamga bermang. Yettinchi qadam. Farzandlar ota-onasiga yordam bersin. Ko'p pensionerlar bank ilovasidan foydalana olmaydi. Navbatda turishga qiynaladi. Ariza yozishda xato qiladi. Shuning uchun farzandlar, nabiralar, yaqinlar hujjatlarni tekshirib, kerakli joyga birga borish kerak. Ayniqsa yoshi katta, yolg'iz yashaydigan, eshitishi yoki ko'rishi qiyin bo'lgan pensionerlar yordamga muhtoj. Agar 15 sentyabrgacha pul tushishi kerak deb hisoblasangiz, lekin mablag' kelmasa, birinchi kuni vahima qilmang, lekin kutib ham yotmang. Avval bank hisobini tekshiring, keyin pensiya jamg'armasi bo'limiga qo'ng'iroq qiling yoki boring. O'zingiz bilan pasport, pensiya guvohnomasi va bank rekvizitlarini oling. Menga pul tushmadi deyishdan ko'ra, mening hisob-kitobim bo'yicha qayta to'lov yoki farq bo'lishi kerak, ro'yxatdagi holatimni tekshirib bering deb aniq murojaat qiling. Agar xodim hali tushadi desa, qachon tushishini so'rang. Qaysi sanada, qaysi bankka, qaysi summa? Agar summa ko'rinmasa sabab nima? Agar hujjat yetishmasa qaysi hujjat? Mana shunday savollar odamni aniq natijaga olib boradi. Agar sizga hujjat yetishmayapti deyishsa, uni tezda to'ldiring. Masalan, o'qish joyidan ma'lumotnoma kerak bo'lsa, talabaning dekanati yoki o'quv bo'limidan oling. Ish staji bo'yicha arxiv ma'lumotnomasi kerak bo'lsa, eski ish joyi, arxiv yoki tegishli tashkilotga murojaat qiling. Nogironlik bo'yicha hujjat kerak bo'lsa, tibbiy xulosa va belgilangan muddatlarni tekshiring. Agar barcha hujjat joyida bo'lsa, lekin pul baribir tushmasa, yozma ariza qoldiring. Arizaning kirim raqamini oling yoki qabul qilingan sanasini qayd ettiring. Bu juda muhim, chunki keyin siz murojaat qilmagansiz deyishlari mumkin. Murojaat qayd etilgan bo'lsa, javob berish majburiyati paydo bo'ladi. Bugungi mavzuda eng muhim fikr shuki, 15 sentyabrgacha pensionerlarga berilishi kerak bo'lgan summalar masalasida hamma uchun yagona javob yo'q. Kimdir qayta hisobdan farq oladi, kimdir indeksatsiya farqini oladi, kimdir hujjat yangilamagani uchun to'lovni vaqtida olmaydi, kimdir esa umuman bu ro'yxatga kirmaydi. Shuning uchun har bir pensioner o'z holatini tekshirtirishi kerak. Men sizga mutaxassis sifatida shuni maslahat beraman. Hujjatlaringizni tekshiring, bank kartangiz faol ekanini aniqlang. Agar shubha bo'lsa, pensiya jamg'armasiga yozma murojaat qiling. Og'zaki gap bilan cheklanib qolmang. Ayniqsa qayta hisob nogironlik, o'quvchisini yo'qotganlik, talabalik ma'lumotnomasi, yangi bank kartasi va yashash manzili o'zgarishi bo'yicha holatlar bo'lsa, vaqtni boy bermang. Agar siz yoki yaqinlaringiz bu masalada pul olgan bo'lsa, qancha muddatda tushgani va qanday hujjat talab qilinganini izohlarda yozib qoldiring. Boshqa pensionerlarga ham foydasi tegadi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni ota-onangiz, qarindoshlaringiz, qo'shnilaringiz bilan ulashing. Chunki ko'p hollarda pensioner o'z haqini bilsa, vaqtida harakat qilsa va hujjatini to'g'ri topshirsa, unga tegishli mablag'ni olish imkoniyati ancha oshadi.